Chegaralar yopiq va parvozlar to'xtatilgan bo'lsa, dam olishni qanday rejalashtirsa bo'ladi? Biz esa har qanday holatda ham sayohat qilish mumkinligini ta'kidlaymiz. Qarshi oling. Siberian Wellness yangi sayohat dasturi. Har bir mamlakatda biz hech qachon bormagan joylar mavjud. Hammasi ichida turini sotib olish osonroq-ku. O'zingizga yaqin bo'lgan joylarda yangilik ochish vaqti keldi. Tog'larga ekstremal sayohatmi? Spa salonda dam olishmi? Berlinda sevimli guruhingizning konserti? Kamchatka vulqonlariga ketib qolish yoki daryoda oqishni ixtiyor qilishmi? Ehtimol mashhur filmlar asosida Yevropa bo'ylab avtoturmi? Har kuni do'stlaringiz bilan karaoke'da kuylashmi? Gruziyaning uzumzorlarida musallas tayyorlashmi? Sevgan insoningizga romantik oqshomlar haftaligini uyushtirishmi? Eng uzun kanat yo'lakchasida Barna Hills parkida ko'tarilish va bir olam bulutlarni ko'rishnimi? Istanbulning shinam ko'chalarida qahva ichish va Turkiyaning qadimiy shaharlari bo'ylab sayohat qilishmi? Yoki do'stlaringiz bilan okeanda tongda qarshilashmi? Ha, yana bir marta ha. Xayollaringiz parvoziga izn bering va mukammal hordig'ingizni o'ylab ko'ring. Demak, olg'a. Birinchi, qanday travel bonusni olishni istaysiz va kelgusi 5 oyga maqsadlaringizni tanlang. Silver Travel Bonus 25 000 ballik o'sish uchun 2000 dollar. Gold Travel Bonus agar sizning o'sishingiz 35 000 ballik bo'lsa 3000 dollar. Platinum Travel Bonus ko'rsatkichni 50 000 ballga oshirish uchun 4000 dollar. İkincisi, ijtimoiy tarmoqlarda mamlakatingizdagi eng ajoyib sayohat g'oyalaringizni baham ko'ring. Wellness Generation Travel hashtagini qo'ying. Biz esa sizning topilmalaringiz haqida publiklarimizda va veb-saytda aytib beramiz. 10 ta eng yaxshi g'oyaning mualliflariga afsonaviy mahsulotlarimiz to'plami bilan har bir sayohatchida bo'lishi kerak narsani Siberian Wellness chamadonlarini sovg'a qilamiz. 3-chi, oldingizga qo'ygan maqsadlaringizga erishing. Silver, Gold, Platinum kartalarini qo'lga kiriting va u bilan orzuingizdagi sayohatni amalga oshiring. 4-chi, birgalikda uyushing. 20 va 10 dan ortiq kishidan iborat g'oliblar jamoalari korporativ loyiha maqomiga ega bo'ladilar. Kompaniyadan event tarjimoni va eng yaxshi gidlar bilan. 5-chi, o'zingiz ulkan sayohatingiz haqida Instagramda post joylashtiring. Biz barcha hikoyalarni saytga joylashtiramiz va eng yaxshi sayohat uchun ovoz berishni e'lon qilamiz. Yanada ko'proq bonuslar. Dasturning g'oliblari eng yaxshi sayohat bilan GoPro kameralarini qo'lga kiritadilar. Eng zo'r hikoyaning muallifi esa Siberian Wellness kompaniyasidan yangi sayohatga jo'naydi. Chegaralar ochilishini va parvozlar boshlanishini aniq bilamiz. Tayyorlaning, o'z mamlakatingizni noma'lum tomonlarini bilib oling va mehmonga taklif qiling. Oddiy sayyohlik xaritalarida bo'lmagan joylarni ko'rsatsangiz, bu mutlaqo quvonchlidir. Yangi sayohat dasturi bu dunyomizni birlashtirish yo'lidagi ulkan qadam ekanligiga ishonchimiz komil. Chunki do'stlar bilan sayohat qilish bu juda ajoyib. Chunki biz birgamiz. Naqd pul shaklidagi bonuslarni faqat yakka tartibdagi tadbirkor guvohnomani olgan va reklama xizmatlarini ko'rsatish uchun kompaniya bilan shartnoma tuzgan brend maslahatchilari olishlari mumkin. Qolganlarining barchasi mahsulotni sotib olishda mavjud bonuslardan chegirma shaklida foydalanishlari mumkin.